narsani to'liq o'rganamiz. Mana bu ishga ochilarkan kerak tushunmadim. Hamma narsa ag'darib tunutar bo'lib ketdimi? Hop. Voy, muncha. Hakikaten bu. Sizler bilan birgalikda Erkin kanali bugungi videoligimizda Kapkuret o'ynaymiz sizlar bilan. Xullas bu albatta horror o'yin. Xullas agar tayyor bo'lsangiz, men bugungi videoligimizda boshladim. Mana boshlanyapti. Ey am 1:45 deyapti, ya'ni soat 1:45. Va chunki ruscha tushunmayman. Xo'p, bu xonaga kelib qolibmiz. Eshik ochilmas ekan. Grafikachalar kuchuku. Taki bizga pastda o'rgatib turyapti upravleniyani. Okey, mana rasmchalar qo'naqa ekan. Yo'qshi. Wow. Продолжить bo'lsangiz nima deyapti? Unchalik tushunmadim. Xo'p, ana u tepada nimadirning zaryadi bu. Ne знаю, nima bilmadim. Tak buyurlar ochiladi. Hozir hamma narsani to'liq o'rganamiz. Mana bu eshik ochilarkan. Ochiladi shekilli. Yo'q. Oddiy tualet ekan. Bu eshik qanaqa? Mana qanaqadir joyga keldik do'stlar. Xat deb yozilgan ekan mana bu yerda. Endi chiqib bo'lmas ekan. Okey. Yoki bu qaytib keldikmi tushunmay qoldim. Mana qulflam qolib yangi joyga qo'y. Bu tualet boyagi joyga qaytib keldikmi? Kimdir здравствуйте deydi. Kimdir gapiryapti quloqimda. Okey. Bu qanaqa eshik? Bu yerda nimadirlar bormi? Yurishniki kerak tushunmadim. Hamma narsa ag'darib tunutar bo'lib ketdimi? Bu yerlar hamma joyga kalt kerak. Yo'q-mayo. Uy, zo'mi bor ekan. Yangi joyim bir batareyka deyapti. Rostdan ham qo'rqib ketdim. Keyin ansherdan kimdir Britaniya paylatlari aniq qo'rqib ketishim aniq do'stlar. Ana shu yutaymi? Nima ko'rindi? Bu xotis. Bu nima anomaliyaga o'xshash uymi yoki obyekt deyapti, koridor obyekt. Nima deyapti? Anomaliya obyekt. Eshik yopilib ochilmaydi. Anomaliya topishmi deyman bu. Xitxay ochilmaydi. Mana qaranglar yaxshilab. Mana bularmi deyman, koridor o'zgarganda aniq. Anomaliyani shunda yo'q qilish qaysi mishka bilan? Hop. Voy, muncha. Hakikaten qo'rqib ketdim. Voy. Badanim bichilib ketdi. Lekin o'zimni otib yuborishimni to'g'ri bo'ldi. Nima kerak? Buni ham o'zimdan qo'shmadim, lekin g'alati bo'lib ketdim, bichilib ketdi batan. Tilmam kelishmay qoldi hatto. Ko'rdinglar, batanim demoqchi edim. Batanim. Horror ekan do'stlar. Da, mikrofonni ko'tarsam bo'lar ekan. Da, birinchi marta mikrofonda gapirishim. Shuning uchun endi bilmam qanday gapirishni. Okey. Agar buni tugatib olamiz. Necha marta endi anomaliya topish yoki topmaslik kerak. Mana xo'p. Mana o'tiribdi. Agarda endi tugatib olmasak, kichik o'ynaganimiz ketadi menimcha. O'zi yarim soatlik narsa menimcha. Bu demostiku. Bu o'yin ertaga chiqar aytgancha do'stlar. Nasib bo'lsa ertaga chiqar. Videom ham esa ertaga chiqar. O'yin chiqqanda videom ham chiqar ekan. Hamma narsa joyida bu yerlarda. Eshiklar yopiq. Mana bular ham xuddi shunday edi menimcha. Mana ular ham eshik yopiq. Mana eshik ham o'zi shunday edi. Yo'qmi? Mana ular yuzimda. O'zi menimcha. Mana bir ochiq yo'q. Ana urqatida. Do'stlar, mana. Ana shu yer menimcha bu yerga kirmadim hali. Endi kiramiz bismillah. Hop. Menimcha bu yerda menga o'xshagan YouTuber bo'lgan bo'lsa kerak. Mana yashil to'sgan mana bu yerda syomka uchun.
mana ya esa kamera u kamerani ola hamma salomchilar bilan birgalikda erkin play kanali bugungi video roligimizda menga like bostiramiz va obuna bo'ltiramiz. Go do'stlar, videoga like bosib qo'ying, kanalga obuna bo'lib qo'ying. To'g'rimi? To'g'ri. Go. Xullas ketdim men. Hay. Yo, anomaliyamidi? Nima deyapti? Dev to'g'ri uyingni tushunmayapman unchalik. Chunki ruscha tushunmayman. Mana u nima deyapti? Gotnia deformia komnata или otma komnata xullas o'sha yerda anomaliya bor edi deyapti manimcha. Nechinchisiga kelganman, qayerda yozadi? Yozamikan? Anomaliya yo'q. Bu yerda ham manimcha 200% anomaliya yo'q. Bu yerda teshikdan qarab o'tirgan hech kim yo'q. Bu yerda ham hech kim yo'q. Mana shoshmaylar. Nima bo'lyapti? Tak. Seteh bir balo z. Bu yer lekin boya kamera olgan. Bu yerga ketaymi shunda yoki anomaliya bormi? Anomaliyani qanday yo'q qilsa bo'lar agar anomaliya bor bo'lsa? Bu yer anomaliyami yoki anomaliya emasmi? Mana onayim ko'p. Bu anomaliya bo'lishi mumkin o. Lekin agar anomaliya qayerga onayim imgur qoch ofis obyektini yana bir bola anomaliya dedi. Anomaliyani qanday yo'q qilasin bilmam, uni imgur ham qo'yib ketdim biroz. Qo'rqinchli bo'ldi do'stlar. Ey. Mayli. Kirdik. Anomaliya bo'lsa buyurib ketamiz. Dalchi faqat yashil uylar borda bizda. Anomaliya bo'lsa agar qayerga ketsa bo'ladi. Shunday bo'ladi. Qachib ketdi hammacha unayim. Shunday bo'lam. Parasat degan skrimerlar-ku, mening ham esimga aniq bugun tugatolmaymiz. Biroq skrimerlar uchun va reaksiya uchun sizlarga qilib beraman. Aniq bugun buni tugatish imkonsiz. Birinchidan anomaliya bo'lsa men nima qilishim kerak? Ikkinchidan bugun menimcha to'qimim o'lyapti o'sha. Aniq bugun tugatolmaymiz. Chunki ikkinchidan, uchinchidan men bilmayman вообще anomaliya bo'lsa nima qilishimni. Anomaliya deylik o'sha skrimerni, lekin skrimer chiqqanda men nima qilishim kerak? Faqat da bu anomaliya. Hech kim siymaganda, hozir siyotibdi, pishillatib, farillatib, qishillatib siyotib. Anomaliya bo'lsa men qaysi harfni bosishim kerak? Nima qilsam anomaliya ketadi yoki anomaliya bo'lsa qaysi tarafga borishim kerak? Bu zom mana mishkam buchita. Mishkam to'xtaylar. Obyekt. Короче, elektr obyekt bossak chotki. Nima qiladi? Xullas, buldira. Xullas u yerda o'zimni soyamdan qo'rqadigan bo'lib qoldim. Shunchalik men undan qo'rqib ketdim ana shu soyadan. O'zimniki emas u, mana uni soyasi. Yomma-yo, vashi yurakka o'ldirib qo'yadigan o'yin ekan-ku. Sizlarga ham tavsiya etaman, sizlar ham qo'rqinglar iltimos. Men bilan birgalikda. Cho'tam halati. Cho'taman sherdan nimadir keladigandek kelmaydim, paylamoqdim. Bo'ldi, surish kerak. Voy voda. Vanniy komnata voda deyapti. O'sha siyga voda edi-yo. Shuni ham bilish kerak. Qaysi nima shuni bilish kerak-da. Короче, tualet voda menimcha. Xullas, hech agar o'sha chiqsa vodani bosishim kerak yoki-da u anomaliya tugadi, ya'ni voda boshqa joyda ham bormikan? Sekinasta, guldasta, sekinasta. Bumi? Okey. Taksi yo'qmi?
hech kim siymayapti. Buyurani Anomaliya. Qayerga? O'zi qayerga borayman? Anomaliya buyurani. Buyurni ko'rmagandaymi? Yo'q. Kek. Fanark sinyapti. Aniq borib berdi Anomaliya. Hozir nimani bosishim kerak shunda? Ana bunday qilib onasi inson rasmga tushir. Obeyt yoki настройка. Elektrika menimcha. Aniq. Komnat bilmayman. Ketdik. Dalshinimizda bo'lar. So'rayapti yomon. Yomon. Hissing. O'zi shukani bo'lib qoldim. Kimligiga tegman men qo'rquvim. U kirmayapman men. Bilib qo'yinglar. Shuning uchun kanalga albatta like bosinglar. Yomon qilla lekin. Yomon qilyapti bu o'yin, yomon qilyapti demo versiyasi. Real o'yin nima? Eshik yopilib qoldi. Imgur rasmga tushir. Ey, tualet yopilishi kerakmi? Endi hatdan ziyod katta eshik ochildi. Yo, bu yerda aniq skrimer bo'ladi. Sezib turibman. Tualet skrimer. Rasmga tushirib bo'ladimi? Anomaliya net deyapti. Bu anomaliya bo'lmasdan nima bu? Ne знаю. Tek bilan voda bor ekanda. Anomaliya. Da. Bu endi yaxshi tushunmasdan hozir qanaqasi o'ynashi mumkin. Qanaqa anomaliya va nima qilish kerak-da, buni dalshi tushunishim kerak. Tushunmasam o'ynab bo'lmaydi. Bu birinchi qismida albatta kamroq burilib birinchi qism. No, albatta. Anomaliya bu anomaliya. Bu yerda puqam yo'q. Rasm. Bu qanaqa anomaliya bo'lishi mumkin? Stop. Napismo. Dekoratsiya. Deb o'ylayman men endi. Men shu deb o'ylayman. Выборноda to'g'ri bo'lishi mumkin. Keyin nima deyapti? Написание на стене. Выборно. Yomon qilyapti do'stlar lekin. Ishoninglar. Buguncha bo'ladi deb o'ylayman, shuncha vagonlik qildi o'zi ham. Yo, buni ham screenshot qilib qo'yibdi. Ishtalikka. Bunasi inson voda. To'g'ri voda. Vanna ekan. Yo, bunasi inson mayl. Vannaga borish kerak endi. Bu nima emasdi? Net. Bu shunday emasdi, do'stlar? Agarda ko'rgamsizlar kommentariyga yozib ketinglar. Bu shunday emidi? Men ko'rmagandim. Bu nima deb o'ylamayman. Xullas bilmam. Yo, elektrik. Buni yurgam chiqish kerak hali. Do'stlar, agarda sizga video yoqqansa, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Agarda keyingi videolarni kutsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xullas, sizlar bilan erkin o'pil kanali bo'ldi. Hammaga xo'yu. Davay, mayl. Ko'rishguncha gapirishga gap qolmadi, chunki вообще tushib ana shu o'yin. Xullas, nima bo'lsa bo'ldi. Hammaga xayr. Xullas. Paka, mayl.